assalomu alaykum amerika ovozining xalqaro hayot dasturi efirda dunyodagi eng muhim voqealar bayoni bilan tanishing vashingtondan men odil ro'zaliyev qo'shma shtatlar dushanba kuni anqarada rossiyaning turkiyadagi elchisi andrey karlovning otib o'ldirilganini qoralab rossiyaga bu ishni tergov qilishda o'z yordamini taklif etdi bmt xavfsizlik -e kengashi ham hurujni qoralovchi bayonot chiqardi turkiya poytaxtida rossiya bilan aloqalarga bag'ishlangan foto ko'rgazma paytida qora kostyum shim kiygan 22 yashar turk politsiyachisi to'pponchasini chiqarib ma'ruza qilayotgan diplomatga bir necha bor o'q uzdi u suriya uchun halab uchun o'ch olayotganini aytib hayqirdi rossiya prezidenti elchining o'ldirilishini turkiya bilan munosabatlarni izdan chiqarishni maqsad qilgan provokatsiya deb atadi ответом на это bu ishga javob faqat bitta bo'lishi mumkin terrorga qarshi kurashni kuchaytirishimiz kerak dedi vladimir putin turkiya prezidenti rajab toib Erdogan ham bayonot berdi Arden... voqeadan so'ng putin bilan aloqaga chiqdim ikkimiz ham buning provokatsiya ekaniga kelishdik dedi u qotillikning tagiga yetish uchun rossiyadan anqaraga maxsus tergov guruhi otlandi voqea turkiya eron va rossiya tashqi ishlar vazirlarining moskvada suriya bo'yicha uchrashuvidan bir kun oldin ro'y berdi

rossiya bu urushda prezident bashar Assadni, turkiya esa unga qarshi jang qilayotgan muxolifatni qo'llab quvvatlaydi aqsh hurujni qoralab marhum elchining oilasi va rossiya xalqiga hamdardlik bildirdi. Rossiya offer... va turkiyaga qo'ldan kelgancha yordam berishga tayyormiz dedi davlat departamenti matbuot kotibi jon kirbi alqaradagi mudhish voqea bilan bir kunda germaniya poytaxtida ham fojia ro'y berdi berlinda bir haydovchi yuk mashinasini ko'chadagi bozorda turgan odamlarga urib kamida 12 kishining o'limiga sabab bo'ldi politsiyaga ko'ra haydovchi bu ishni ataylab qilgan bo'lishi mumkin salkam 50 odam jarohat olgan Vaqiya kayzer vilgelm xotira cherkovi yonida mahalliy xalq rojdestvo bayramini nishonlayotgan payt sodir etildi politsiya ma'lumotiga ko'ra soatiga 60 kilometr tezlikda odamlarga urilgan yuk mashinasiga po'lat balkalar ortilgan bo'lgan haydovchi qo'lga olindi uning pokistonlik ekani aytilmoqda mashinada yana bir odam bo'lgan biroq u og'ir jarohat olib olamdan o'tgan germaniya kansleri angela merkel voqeani terror huruji deya ta'riflamoqda qo'shma shtatlar hamdardligini bildirib hurujni qoraladi aqshning nyu yorkda asoslangan jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi chiqargan yillik hisobotga ko'ra 2016 ming o'n oltinchi yilda oldingi yilga qaraganda kamroq jurnalist o'ldirilgan shulardan biri amerika ovozining yil boshida yamanda ishlagan muxbiri al migdad mo'jaliydir u bu mamlakatdagi fuqarolar urushini yoritayotib saudiya arabistoni yetakchiligidagi arab koalitsiyasi havo hujumiga uchragan joriy yilda jami 48 jurnalist o'ldirilgan jang paytida o'q o'lgan yoki xavfli topshiriqni bajarayotib nobud bo'lgan deyiladi tashkilot hisobotida bu raqam 2015 yilgisidan kamroq bo'lsa-da, sabablari hozircha ravshan emas dedi guruh vakili Kortni Radish. ayrim mojarolar shu qadar xavfli bo'lib ketganki ularni yoritayotgan jurnalistlarning o'zi ko'p emas deydi u eng ko'p muxbir suriyada nobud bo'lgan yaman va iroq ham jurnalistlar uchun xavfli zonalar bir necha kun oldin tashkilot hibsda saqlanayotgan jurnalistlarga bag'ishlangan hisobotini ham chop etdi bu borada turkiya birinchi o'rinda o'zbekistonda esa 5 muxbir qamoqda jurnalistlarning ovozini o'chirish uchun ijtimoiy sahifalarda erkinligini cheklash uchun ularni qamoqqa tashlashmoqda deydi jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi vakili kortni redj 2016 yilda nobud bo'lgan muxbirlarning yarmidan ko'pi siyosiy guruhlar va islomiy jangari to'dalar o'qidan o'lgan aqsh saylovchilar kollegiyasi 8 noyabr saylovlarda qo'li baland kelgan donald trampning g'alabasini rasman tasdiqladi dushanba kuni kollegiya vakillarining 304 nafari respublikachilardan nomzod bo'lgan trampga 227 tasi esa demokratlardan nomzod hilari clintonga ovozini berdi prezident bo'lish uchun saylovchilar kollegiyasi vakillarining kamida 270 yuz yetmish nafari ovozini olish kifoya klinton tarafdorlari kollegiaga bosim qo'yib sakkizinchi noyabr kuni trampga berilgan ovozlarni klintonga berishni talab qilgan edi biroq kolleganing har bir shtatdagi vakili asosan saylovda berilgan ovozlarga qarab qaror berdi masalan saylov kuni pensilvaniya shtatida eng ko'p ovoz olgan tramp hisobiga shu shtatdagi barcha kollegiya vakillarining ovozlari yozildi Xalq qiluvchi 270 ovozni texaslik vakillar berdi prezidentni saylovchilar kollegiyasi orqali tanlash yolg'iz amerikaga xos jarayon bo'lib ayrimlar bunday tizimni tanqidga olib bekor qilishga g'oliblikni mamlakat bo'ylab eng ko'p ovoz to'plagan nomzodga berishga chaqirmoqda Clinton trampdan jami 2,5 milliondan ko'p ovoz olgan bo'lsa-da, saylovchilar kollegiyasi tizimiga ko'ra respublikachi raqibidan ancha ortda qoldi tramp 20 yanvar kuni vashington shahrida amerikaning 45 beshinchi prezidenti sifatida qasamyod keltiradi bugungi xabarlar to'plami mana shulardan iborat men odil ro'zaliyev xayr omon bo'ling